ingichka ichak, demak intestinium, tenium deyiladi. Ingichka ichagimiz 3 ta qismdan iborat. Boshlang'ich qismi demak bizlarda 12 barmoqli ichak deyiladi. Demak duodenalis 12 barmoqli ichak, umumiy uzunligi demak 17-21 santimetr normada. 17-21 santimetr. Demak to'g'ridan to'g'ri me'daning pilorik qismi bilan bog'langan bo'lib, keyinchalik u demak bizda chap tarafda, odam tanasida chap tarafga o'tgandan keyin demak gorizontal holatda joylashgan och ichakni hosil qiladi. Ya'ni bu och ichagimiz bizlarda yenium deyiladi. Och ichagimiz yenium deb aytiladi. Yenium umumiy olganda o'sha och ichak deyilishining sababi o'sha tashqi tomondan ko'rgan vaqtimizda demak och pushti rangda bo'ladi. Och ichak deb nomiga nomlashga ko'radigan bo'lsak va bu yerda u gorizontal holatda joylashganini ko'rishimiz mumkin. Och ichak qismini agar bizlarda bu yerda ko'rinmagan, narigi rasmda ko'rdik. Yuqori tomonda demak duodenalis 12 barmoqli ichak bo'ladigan bo'lsa, 12 barmoqli ichak keyinchalik och ichak ko'rinishida davom etadi, ya'ni gorizontal joylashgan yenium ko'rinishida. Keyinchalik esa och ichagimiz pastki tomonga, o'sha chap tarafdan pastki tomonga, janq bo'shlig'i tomonga qarab yo'naladida, aynan bu yerda endi yonbosh ichakni hosil qiladi. Ya'ni iliumni hosil qilib beradi bizlarga, iliumni hosil qiladi va bu ichak keyinchalik ko'rishimiz mumkin yo'g'on ichakka o'tadi va yo'g'on ichakni ko'richak qismida, ya'ni o'sha sekum deb aytamiz, ko'richak qismida yo'g'on ichakka qo'shilib ketadi va bu yerda yana o'ziga xosligi yo'g'on ichakni bizlar bilamiz, o'sha ko'richak qismi, chambarchak qismi va sigmasimon qismi tafovut qilinadi va chiqaruv teshigi, ya'ni rektum orqa chiqaruv teshigi bilan yakunlanadi. Endi ingichka ichakni o'zini umumiy oladigan bo'lsak, normada 2,2 yoki bo'lmasa 4,4 metrni tashkil qiladi. Murdada o'sa mushaklarni yumshashini hisobiga 5-6 metrgacha cho'zilishi mumkin. Agar bizlar 12 barmoqli ichakni, ya'ni duodenalisni oladigan bo'lsak, duodenalis ingichka ichakning boshlang'ich qismi. Agar e'tibor qiladigan bo'lsak, to'xtada bir o'chirib olaylik shuni. Ingichka ichakning boshlang'ich qismi. Demak duodenalis deydi. Shu 12 barmoqli ichak, ya'ni 12 ta barmoqni bir-biriga qo'shilgan holatda kattaligiga teng bo'lganligi uchun demak 12 barmoqli ichak deb aytamiz. Uzunligiga keladigan bo'lsak 17-21 santimetrni demak bizlarda tashkil etadi. Bu ham shu murdada uzunlashadi, ya'ni 25-30 santimetrgacha uzunlashishi mumkin. Bu yerda nimani ko'rishimiz mumkin? Asosiy shakli taqasimon shaklga ega, joylashgan joyiga keladigan bo'lsak, demak me'da osti bezi bor, pankreasni. Me'da osti bezini bosh qismini to'laligicha o'ragan holatda joylashadi va bu yerda ko'rishimiz mumkin bo'lgan joyi asosiy 4 ta qismi bor. Pars superior duodenali, ya'ni 12 barmoqli demak ichakni demak yuqorgi qismi, pars demak bizlarda bo'lyapti descendens, tushuvchi qismi, pars demak horizontalis duodenali, demak 12 barmoqli ichakning demak gorizontal qismi va pars ascendens, ya'ni duodenali 12 barmoqli ichakning ko'tariluvchi qismini ko'rishimiz mumkin. Va bu ko'tariluvchi qismi keyinchalik yeniumni, ya'ni och ichakni hosil qiladi va hozir boya ko'rib chiqqan videoda ko'rib chiqqanimiz kabi demak och ichak shaklida davom etadi. Endi bu yerda yana nimani ko'rishimiz mumkin? 12 barmoqli ichakni yuqorgi qismi va pastga tushuvchi qismini o'rtasida demak bizlar ko'rishimiz mumkin burchak hosil bo'lyapti, ya'ni burma flexura duodenalis superior hosil bo'ladi. Tushuvchi qismi bilan gorizontal qismini ichida esa flexura duodenalis demak qismida qo'shilgan qismida flexura duodenalis demak inferiorni ko'rishimiz mumkin. Endi bizlarda 12 barmoqli ichak asosiy ovqatlarni demak parchalanuvchi qismi hisoblanadi. Agar e'tibor qilayotgan bo'lsak, 12 barmoqli ichakni ichki tarafida faqatgina 12 barmoqli ichak emas, ingichka ichakni ichki devorlarida halqasimon demak burmalar mavjud, Plitsiya demak bizlarda bo'lyapti demak sirkulyarisni ko'rishimiz mumkin va bu yerda agar yaxshilab e'tibor qiladigan bo'lsak, devorini ketma-ketga keladigan bo'lsak, bu ham o'sha xuddi o'shanisi takrorlanadi. Tashqi tomondan demak bizada serroz qavat, demak tunika serroza, tunika subserroza, ya'ni serroz osti qavatni ko'rishimiz mumkin. Keyingisi tunika longitudinalis va tunika muscularis boshlanadi va stratum longitudinalis va stratum demak sirkulyari, ya'ni bo'ylama va halqasimon muskullarni ko'rishimiz mumkin. Ichki tarafda bu yerda ham demak
tunika mukoza shilliq qavatini ko'ramiz. O'ziga xosligi nimadan iborat? 12 barmoqli demak ichakni ichki tarafda biz ko'rishimiz mumkin ikkita so'rg'ichi bor. Papilla duodenalis major va papilla duodenalis minor. Ya'ni 12 barmoqli ichakdagi demak katta so'rg'ich va kichik so'rg'ichni ko'ramiz. Bu nima? Bu yerga nimalar ochiladi? Endi boya aytib o'tganimizdek, oshqozon osti bezi, ya'ni pankreasni bizlar bilamiz, boshi, tanasi va dumi bor, boshini o'rab oladi va oshqozon osti bezini bizlar ko'rishimiz mumkin. Markazda joylashgan yo'li bor, ductus pankreas, ya'ni me'da osti bezini demak yo'li bor, o'sha me'da osti bezi suyuqligi ajraladigan demak yo'li bor va bu yerda ikkita bo'ladi. Bittasi ductus pankreas bilan ikkinchisi ductus pankreas accessorius. Qo'shimcha yo'li bor. Demak, 12 barmoqli ichakdagi katta so'rg'ichga, papilla duodenalis majorga me'da osti bezini asosiy yo'li bog'lanadi va me'da osti bezidan ajralayotgan hazm shira, me'da osti bezining shirasi 12 barmoqli ichakka quyiladi va bundan tashqari papilla duodenalis minor kichik so'rg'ichida 12 barmoqli ichakni demak bu me'da osti bezini qo'shimcha yo'li ductus demak pankreas accessorius qo'shimcha yo'li ochilar ekan. Masalan, biror bir sabab bilan asosiy yo'l yopib berkilib qolganda demak qo'shimcha yo'ldan hazm shirasi demak me'da osti bezining demak suyuqligi quyilib turadi. Endi bu yerga aynan mana papilla duodenalis majorga, ya'ni katta ikkinchi tarafdan e'tibor qilayotgan bo'lsalaring, demak mana 12 barmoqli ichak orqa tarafdan ko'rinishini ko'rsatyapti. Demak bizda bo'lyapti me'da osti bezidan kelayotgan ductus demak asosiy pankreasni ko'radigan bo'lsak, bir vaqtning o'zida ductus pankreas 12 barmoqli ichakka qo'shilib ochiladi ductus holidocus bilan, ya'ni umumiy o't yo'li bilan qo'shilib ketadi va 12 barmoqli ichakda mana biz ko'rishimiz mumkin bir vaqtning o'zida demak bir vaqtning o'zida ko'rishimiz mumkin ham papilla duodenalis majorga ham demak bizlarda ochiladi umumiy o't yo'li jigardan kelayotgan va ham demak me'da osti bezidan kelayotgan demak me'da osti yo'li ham ochilar ekan va bu yerda ikkita sfinkter mavjud bo'lib, vaqti bilan ikkita tarafdan demak ham o't suyuqligi ham me'da osti bezini hazm shirasi quyilib turadi va me'dadan bo'tqa holatda o'tgan ovqatni demak asosiy molekulyar darajada parchalanadigan joy mana shu 12 barmoqli ichak bo'ladi va bu yerda bizlar ko'rishimiz mumkin o't suyuqligi bizlar bilamiz demak ovqat tarkibidagi yog'ni emulsiya holatigacha keltirib demak parchalab berar ekan. Endi ingichka ichakni o'zini hozir 12 barmoqli ichakdan keyin bizlarda bilamiz och ichak, boya aytib o'tdim. Och ichakdan tashqari mana 12 barmoqli ichakdan keyin och ichak boshlanyapti. Yeniumni ko'rishimiz mumkin. Yenium gorizontal joylashadi qorin bo'shlig'ida chap tarafda va demak bizlarda ilium, ya'ni demak yonbosh ichagimiz esa demak vertikal holatda joylashgan bo'lar ekan. 12 barmoqli ichakni joylashgan joyini agar topografiyasini ko'rib chiqadigan bo'lsak, ko'rib turganimizdek, demak birinchi bel umurtqasi sohasidan boshlanyapti yuqorgi qismi, keyinchalik u pastga tushyapti. Ya'ni tushuvchi qismi pars descendens duodenalis pastga qarab yo'nalyapti-da, u pars demak bizlarda gorizontal holatga o'tyapti 3-bel umurtqasi sohasida. Va keyinchalik yana ko'tariluvchi qismi 12 barmoqli ichakning ko'tariluvchi qismi, ya'ni pars ascendens duodenali yuqoriga qarab yo'nalib, aynan demak birinchi bel umurtqasi sohasigacha ko'tarilyapti-da, keyinchalik och ichakka qo'shilib ketyapti va yuqori tomondan me'dani joylashgan joyini ko'rishimiz mumkin. 10-ko'krak umurtqasi sohasidan demak birinchi bel umurtqasidan to ikkinchi bel umurtqasi sohasigacha ko'rishimiz mumkin demak me'dani joylashgan proyeksiyasini. Endi ingichka ichakni umumiy tuzilishini ko'rib chiqamiz. Ya'ni umumiy ingichka ichakning barcha qismlariga tegishli bo'lgan xususiyat. Birinchidan, tashqi tomondan ko'radigan bo'lsak, boya aytganim, tunika serroza, serroz qavati, tunika demak, keyingisi tela, subseroza, uning ostidagi tana qavati, serroz ostidagi qavat. Bizlar bilamiz, serroz qavat ingichka ichakni qolgan organlardan, boshqa organlardan bir-biridan ajratib turadi va bu yerda
ko'rishimiz mumkin bo'lgan narsa demak stratum longitudinali halqasimon muskul va stratum sirkulyari bo'ylama muskul longitudinali va uning ostida halqasimon muskulni ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Bu ikkalasi birgalikda tunika muskulyaris muskul qavati deb aytiladi. Uni ostki tomonida barchasi bilan bir xil takrorlanyapti, ya'ni tunika mukoza shilliq qavati va tela submukoza shilliq osti qavatini ko'rishimiz mumkin bo'lar ekan. Endi agar och ichak qismi haqida gapiradigan bo'lsak, ingichka ichakni 12 barmoqli ichak sohasida boya hozir aytib o'tganimizdek ovqatning asosiy qismi parchalanadi, ya'ni molekulyar darajada hazm bo'lishga tayyor bo'ladi va keyin och ichak qismiga o'tadi va och ichak qismini devorini o'ziga xosligi unda villi intestinal, ya'ni bizlar bilamiz varsinkalar, ichak varsinkalarining mavjudligidir va ular ham tashqi tomondan demak silindrsimon epiteliy bir yuqa epiteliy bilan qoplangan va uning ostki tomonida juda ham yaxshi qon tomiri bilan ta'minlangan bo'lib va qon tomiridan tashqari markazda bizlar limfa tomirlarini ham ko'rishimiz mumkin. Sababi agar biz och ichak qismi, ya'ni yenium ingichka ichakning och ichak qismi haqida gapiradigan bo'lsak, mana shu varsinkalar 4 o'sha sathi, umumiy sathini oladigan bo'lsak, ichidagi burmalarining halqasimon burmalarining hisobiga va shu odamning tanasida o'sha terini kengligidan 2-3 marotaba kattaroq bo'ladi, kattaroq sathni hosil qiladi va bu yerda asosiy vazifasi o'sha ozuqa moddalar qon tomirlariga so'rilsa, yog' moddalari demak parchalangandan keyin o'sha molekulyar darajadagi yog' moddalari limfa tomirlariga so'riladi va butun tanaga yetkazib beriladi. Ya'ni ovqatning asosiy so'riladigan joyi bu och ichak qismida joylashgan. Biroz qismi demak bizda yonbosh ichakda ham bo'ladi, no asosiy qismi demak och ichakda joylashadi. Endi